Qashqadaryo viloyatining Koson tumanidagi to'yxonada yong'in chiqqani haqidagi xabarlar tarqalgandi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi holat yuzasidan o'rganish natijalarini e'lon qildi. Tarmoqda tarqalgan yong'in videosidagi hodisa 10-iyul kuni sodir bo'lgani aytilgan. Qashqadaryo viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, holat yuzasidan Koson tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga hech qanday murojaat kelib tushmagan. 11-iyul kuni tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va tuman gaz idorasi xodimlari tomonidan voqea joyiga yetib borilib, vaziyat o'rganilganda, yong'in 9-iyul kuni tumanning Mesit mahalla fuqarolar yig'inida umumiy ovqatlanish maskanida kabob tayyorlash uchun mo'ljallangan ayvonda ehtiyotsizlik oqibatida kelib chiqqani aniqlandi. Yong'in maskanning ishchilari tomonidan o'chirilgan, hech kim tan jarohati olmagan. Hodisa oqibatida ayvonga tutash bo'lgan go'sht do'konining tom qismi biroz zararlangan.